Jizzax viloyati Zarbdor tuman madaniyat bo'limi 1983 yılda tashkil topgan. Hozirgi kunda 3 ta markazdan iborat. Ya'ni markaziy madaniyat markazi, Oltin vodiy madaniyat markazi hamda Istiqbol madaniyat markazlari. Bu tumanimizning 84 mingdan oshiq aholisiga madaniy xizmatlar ko'rsatib kelmoqda. Bu 3 ta markazda jami 37 nafar ishchi xodimlar mehnat faoliyatini olib borishadi. Ularning 25 tasi ijodiy xodimlar. Ularning 8 nafari oliy ma'lumotli, 5 nafari tugallanmagan oliy ma'lumotli hamda qolganlari o'rta maxsus ma'lumotga ega xodimlardir. Markazlarimizda jami 19 ta to'garak, 2 ta xalq unvoniga ega bo'lgan badiiy jamoalar faoliyat ko'rsatmoqda. To'garaklarga bugungi kunda 200 nafardan ziyod tumanimizning ijodkor yoshlari qamrab olingan. Jumladan, xorijiy tillar to'garagi, raqs to'garagi, ovoz yozish, video va foto studiyalar, 5 tashabbus doirasida ochilgan bepul to'garaklar, shaxmat shashka sport to'garagi, zakovat klubi, estrada to'garagi, nutq madaniyati va notiqlik san'ati to'garaklari shular jumlasidandir. Ijodiy jamoamiz 2017-2021 yillarda viloyat, respublika va xalqaro festivallar va bayram tantanalarida muntazam ishtirok etib, yuqori natijalarni qo'lga kiritib kelmoqda. Joriy yilda tuman hokimining tashabbusi bilan tuman byudjeti mablag'i hisobidan 9 turdagi jami 20 dona musiqiy cholg'u asboblari markazimizga topshirildi. 2021 yil 27 avgust kuni tumanimizda davlatimiz mustaqilligining 30 yillik shodiyonasi yuqori saviyada tashkil etildi. Maqsadimiz ko'p sonli, ko'p millatli, san'atsevar xalqimizga yuqori darajada sifatli madaniy xizmat ko'rsatish. Zero prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, madaniyati yuksak xalqning kelajagi porloqdir.